Assalomu alaykum hammaga. Bugun mana bunday gaz perkulyator, emulyator deymiz, emulyatorni sxemasi bo'yicha ulab ishlatib ko'ramiz. Buni ishlatishlik uchun bizga o'zgaruvchan qarshilik, kuler, perkulyator, svetodiod, lampochka, perkulyator va yana lampochka kerak bo'ladi. Ulanishi: gaz ko'k qism, qizil plus, oq benzin, qora impuls, jigari minus, yashil lev signal simi. Ishlashi: zamok ochganimizda qizil simga plus keladi va benzin simiga ham plus keladi mana. Va unga impuls kelsa, qora simiga impuls kelsa, avtomatik tarzda gazga o'tadi. Benzin o'chib gazga o'tadi. Mana bu yerda gazni urgan posti degan lampochkalar bor. Bunga qarshi orqali signal keladi. Bu uch holatda ishlaydi. Zamok ochganimizda benzinga plus keladi. Impuls deganda avtomatik gazga o'tadi. Urgan esa qarshi orqali. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz.